Ushbu qonunbuzarlar qisqa fursatda qo'lga olindi va tegishli chora ko'rildi. Amir Temurdoda, qachon bizdan koronavirus ketadi? Siz aytingiz, ko'p narsalar bilasiz. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilib, juda tez fursatlarda ushbu voqea ishtirokchilari qo'lga olindi va ularning shaxsiga aniqlik kiritilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Unga ko'ra, video tasvirlarda namoyon bo'lgan yoshlarning biri Toshkent shahrida tug'ilgan 22 yoshli Majidova va Kamola, shuningdek, Samarqand viloyatida tug'ilgan muqaddam sudlangan 30 yoshli Rozikov Olmos va Toshkent shahrida tug'ilgan 27 yoshli Hamidov Umid ekanligi ma'lum bo'ldi. O'sha Amir Temur haykali atrofida o'zini telefoni bilan rasmga tushib, selfi qo'yadi. O'shanga keyin biz ham uni olib, o'zimizcha prosta tag gapirganmiz uni. Kimmidir ustidan kulish uchun, mana sizlar uyda o'tiribsizlar, biz mana ko'chada mana bunaqa yurimiz degan maqsadda gapirmaganman. Nima uni? Kamolani telefoniga olingani uchun Kamola qo'yib yuboribdi buni internetga. Men faqat Amir Temur orqamda turibdi, koronavirus qachon ketadi deb baqirganman. Shu men o'zim uchun olganman. Oldimda hech kim yo'q, maskam qo'limda turadi. Xalq uchun, millat uchun harakat qilayotganinglarni nolaykan, biz ham yomon maqsadda ko'rishmagan edik. Blogerman. Narsa olgani ko'chaga chiqdi-yu, o'zi to'g'risini aytsa, o'sha yerda endi o'tirib, ozgina narsa yeb, ozgina ichib, endi to'g'risini aytsa, uyda juda ham siqilib ketdi. Biz bunaqa bo'lishi ham bilmovdi. Ozgina bo'lsa ham bir odamlar kayfiyatini yoki ko'tarmoqchi bo'ldik, lekin bizni bunaqa darajada bo'lib ketadi deb o'ylamadik, to'g'risi. Hodisaning eng ajablanarli tomoni shundaki, bu fuqarolar o'zlarini erkin blogerman deb hisoblar ekan. Nahotki ular erkin blogerlik faoliyati bilan shug'ullanishda faqat turli oldi-qochdi gaplar, hurmacha qiliqlar va qoidabuzarliklar aks etgan video tasvirlar orqali obunachilarga ega bo'lish mumkin deb o'ylasa. Aksincha, yurtimizdagi epidemiologik vaziyatni hisobga olgan holda barchani karantin qoidalariga rioya qilishga undovchi videoroliklar tasvirga olishsa, foydadan xoli bo'lmagan bo'lar edi. Shu narsani ta'kidlab o'tish joizki, bizning yurtimizda qonun barcha uchun barobar. Qoida buzar shaxslar shubhasiz qonun oldida javob berishga majburdir. Majidova Kamola Abdurashidqizi, Rozik Olmasbek Nurmatovich, Hamidov Umidjon Alisher o'g'li. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi, 54-moddasining 1-qismida ko'rsatilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilsin, 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida, ya'ni 1 million 115 ming so'm jarima jazosi tayinlansin.